Dunyoda boladanda aziz va qadrliroq, undanda shirin va yoqimliroq mo'jiza yo'q. Ular hayotimiz quvonchi, umrimiz mazmuni. 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni. Bu sana biz kattalarga, kelajagimiz egalariga e'tiborimiz, mehrimiz va g'amxo'rligimiz qanchalik muhim ekanligini, ularning nurli kelajagi uchun mas'ul ekanimizni yana bir karra eslatadi. Bu kun qora ko'zlarga ko'proq mehr berishga quvonch ulashishga harakat qilamiz. Bayram arafasida poytaxtimiz markazidagi Magic City majmuasining foydalanishga topshirilgani farzandlarimiz uchun munosib tuhfa bo'ldi. Sana munosabati bilan yurtimizning har bir go'shasida bayram tadbirlari, qiziqarli uchrashuvlar, ko'ngilochar tomoshalar tashkil qilindi. Yurtimizning eng ertaknoma manzili Magic City'da bayram tom ma'noda baxtiyorlik tantanasiga aylandi. Bu yerga kelgan mehmonlar bugun Samarqandning ertaknoma muhitiga sho'ng'idi. Misrning ochilmagan sirlarini kashf etdi. Dunyoning eng mashhur shaharlariga sayohat qilish imkoniga ega bo'ldi. Taassurotlarimiz yaxshi. Bu yangi O'zbekiston, yangi renessans davrida bolalarga juda ham zo'r aylanish joylari ekan. Biz Samarqanddan keldik. Atay shu bolalarimiz mana juda ham xursand. Bu yerdagi Registon maydonini ko'rib, qalbi g'ururga to'lgan bolalar dunyoning eng mashhur poytaxtlari uslubida qurilgan juda chiroyli ko'chalarda sayr qildi. Kun davomida tashkil etilgan turli ko'ngilochar tadbirlar bolajonlarga bayram va sehrli onlarni sovg'a qildi. 20 gektar maydonda xulochi yoygan bolalar orzularini jamlashtirgan g'aroyib hudud nafaqat yosh avlod, balki ularning ota-onalarini ham hayratga soldi. Ularni qaytadan ertaklar olamiga ishontirdi. Bog' hududida barcha tashrif buyuruvchilarni g'aroyib taassurotlar va betakror attraksionlar kutib oldi. Bu park juda ham zo'r park ekan. Birinchi marta bunaqa zo'r joyga keldim, mazza qilib ketaman, juda ham zo'r joy ekan. Magic City'ning mo'jizakor manzillari qalblari beg'ubor, ko'ngli jo'shqin yosh mehmonlarning kayfiyati ila yanada nurafshon ko'rindi. Aslida quyosh taftidan ham issiqroq mehr va muhabbat qurshovida ulg'ayotgan bizning jajji erkatoy avlodlarimiz haqiqiy ezgulik hamisha mo'jizalar bilan birga yurishini, baxt bilan yonma-yon ekanligiga guvoh bo'ldi. Aziz jajji bolajonlar, barchangizga 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni bayrami muborak bo'lsin. Bolalik olami juda beg'ubor. Unda har bir narsa nurli ko'rinadi. Aynan mana shu davrda ko'rsatilgan e'tibor va g'amxo'rlik vaqti kelib, murg'ay qalb sohiblarini ulkan maqsadlar ro'yobi sari yetaklaydi. Sog'lom ulg'ayib o'sin, bilim olaman, jo'shim. Yomonlik yo'lin to'sin, yurtga xizmat qilaman. Askar akamday bo'lay, yerkamda yulduz taqay, doim faqilda to'lay, yurtimda xizmat qilay. O'zbekiston Respublikasida xizmat qilaman. Chirchiq shahridagi 14-chi sonli mehribonlik uyida ta'lim tarbiya olayotgan mana bu bolajonlarning orzulari ham osmon qadar. Bu nigohlar garchi ota-ona mehriga tashna bo'lsa-da, ular bitta oilada opa-singil, aka-ukadek yashayotganligidan juda mamnun. 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuniga bag'ishlab, Davlat xavfsizlik xizmati tomonidan ushbu muassasada tashkil etilgan tadbirlar avvalida prezidentimizning 5 muhim tashabbusiga ko'ra sportning shaxmat, shashka, badminton, stol tennisi va mini futbol turlari bo'yicha musobaqalar o'tkazildi. Har bir bellashuv jarayonini kuzatgan siz bolajonlarda o'ziga bo'lgan ishonch, g'oliblik sari intilish yaqqol sezilib turdi. Ayniqsa shaxmat shashka yo'nalishida ishtirok etgan o'quvchilar aql gimnastikasida tengsiz ekanliklarini namoyon qila oldilar. Albina Rahmatova 11 sinf bitiruvchisi, uning kelajakdagi orzusi sport ustasi bo'lib, yurtimiz bayrog'ini jahon arenalarida baland ko'tarish. Bugun bizani ko'p millatli uyimizda 1-iyun bolalar bayrami munosabati bilan juda ham keng tantanaviy bayram olib borilmoqda. Bu bayram bizga juda ham yoqdi. Bayramda har xil sport musobaqalari olib borilmoqda, har xil konsertlar, tadbirlar bo'lmoqda. Bu bizga juda ham yoqdi. Kelajakda o'z o'rnimizni topib, O'zbekistonimizga munosib farzand bo'lishga va'da beramiz. Bu kabi sog'lom raqobat muhitida o'tkaziladigan tadbirlar yakuni albatta bayram sovg'alari bilan yanada quvonchli bo'ladi. G'oliblarni taqdirlash marosimida ana shu shukuh yaqqol ko'zga tashlandi. Barcha sport turlari bo'yicha iqtidorli va faol yoshlarga g'oliblik medallari, kitoblar jamlanmasi va esdalik sovg'alari topshirildi. Marosim Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari ashula va raqs ansamblining vatan, tinchlik va baxtli bolalikni tarannum etuvchi kuy qo'shiqlari bilan davom etdi. Shundan so'ng mehribonlik uyi oshxonasida bolajonlar uchun bayram dasturxoni yozildi. Turli o'yinchoqlardan tarkib topgan sovg'alar, o'zbek davlat sirki ustalarining tomoshalari bolajonlarga bir olam quvonch ulashdi.
Xuddi shu kabi bayram dasturi Bo'ka tumanidagi 10 sonli mehribonlik uyi bolajonlariga ham yuqori kayfiyat hadya etdi. Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari harbiy orkestr ijrosidagi musiqa sadosi ostida boshlangan ochilish marosimida so'z olganlar. Yurtimizda har bir bola e'tiborda ekanligi, ularning hech kimdan kam bo'lmay barkamol avlod sifatida voyaga yetkazish borasida qilinayotgan amaliy ishlarni mamnuniyat bilan e'tirof etdilar. Shundan so'ng sport musobaqalariga start berildi. Unda bolajonlar o'zlarining iqtidorlarini namoyon etdilar. Jarayonda shu narsa ma'lum bo'ldiki, har bir bolaning o'z oldiga qo'ygan maqsadi, orzu istaklari bor. Men katta bo'lsam tarbiyachilarimizdagi mehribon tarbiyachi bo'lmoqchiman. Juda ham xursand bo'ldik bugungi tadbirdan. Bolalarning yuzida ham juda ham chiroyli kulgular, har doim shunday bo'lib qolishini xohlardim. Tadbir yakunida sirk san'ati ustalarining ajoyib tomoshalari, san'atkorlar tomonidan ijro etilgan taronalar davraga o'zgacha shukuh ulashdi. Ertalabdan kecha qadar xursandchilik va sarguzashtlarga boy tarzda o'tgan ushbu kun bolajonlar yodida bir umrga saqlanib qolishi shubhasiz. Zero xalqimizning bolaning begonasi bo'lmaydi degan purmano gapida ko'p hikmat bor aslida. Guliston shahrining bilimdonlar maskanida 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni munosabati bilan O'zbekiston baxtiyor bolalar mamlakati shiori ostida bayram tadbiri o'tkazildi. Bayram tadbirida 110 nafar imkoniyati cheklangan bolalar hamda yoshlar ishtirok etishdi. Bu bayramni biz juda ham intiqlik bilan kutgan edik, chunki bu bayram bizga juda ham yoqadi. Bugun 1-iyun, eng sevimli bayramimiz. Ayniqsa multfilm qahramonlari kelib bizni juda ham xursand qildi. Biz bilan raqsga tushdi. Tadbir davomida konsert dasturlari va sahnalashtirilgan chiqishlar tashkil etilib, shu kun qahramonlari va ularning onalari ishtirokida qiziqarli o'yinlar, quvnoq raqslar, flashmob va rasmlar tanlovi ham uyushtirildi. Bolalarga quvonch ulashish maqsadida muzqaymoqlar va bayram sovg'alari taqdim etildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Adliya vazirligi, Nogironlar jamiyati va Vatanparvar tashkiloti hamkorligida tashkillashtirilgan Biz birga aksiyasi doirasida nogironligi bo'lgan bolalar uchun baxtli bolalik qonun himoyasida nomli bayram tadbiri o'tkazildi. Barcha mekime shulkimlar birlashib shunday biz birgamiz loyihasi ostida shaymiyatimizning shunday bir ko'rlik ishini o'tkazyapmiz. Men o'ylayman, kelishakda biz bilan birga ishlashuvga barcha mekimelarni, shulkimlarni chaqirib qolamiz. Bolalar hayotimiz davomchilari, ertangi kun egalari. Shuning uchun ularni himoyalash, qo'llab-quvvatlash mamlakatimizning ham har bir oilaning ham muqaddas vazifasidir. Bunday kuchli himoya tasviriy san'at ko'rgazmasida ishtirok etgan bolalarning rasmlarida ham o'z aksini topdi. Men bu suratimda taxta ko'pirdagi qaratadigan ko'lin ham burishtov tovun salvatibman. Xudo xolisa ustamoda birinchi o'rinda olib ketmaydigan umiddaman. Bayram munosabati bilan Nukus harbiy prokuraturasi, Milliy gvardiyaning Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'yicha boshqarmasi hamda qo'riqlash boshqarmasi bilan birgalikda o'tkazilgan tadbir dastlab sport musobaqalari bilan boshlandi. Unda bolalar shaxmat, shashka, tennis va quvnoq startlar bo'yicha o'z jismoniy imkoniyatlarini sinovdan o'tkazishdi. Mehmonlar bayram munosabati bilan bolalarni tabriklab o'tkazilgan tadbirda faol qatnashgan. Sport musobaqalarida g'olib bo'lgan bolalarga sovg'alar topshirishdi. Xalqaro bolalarni himoya qilish kuni munosabati bilan o'tkazilgan tadbirda e'tirof etilganidek, bugun jajjilarni maktabga qamrab olish, olis hududlarda ham zamonaviy sharoitlarni yaratish asosiy e'tiborga olingan. Maktabgacha ta'lim vazirligi tomonidan taqdim qilingan ushbu 4 ta avtobus ham 2tadan jami 8 ta mahallada faoliyat yuritadi. 2 hududimiz bor edi, bog'cha yo'q edi. Endi shu hududimizda 64 nafar bolalarimiz bog'chaga qamrab olinadi. Bola bog'chaga borsa, shunda biz maqsadga erishamiz tarbiya tomonidan. Viloyatimizda 3-7 yoshli, ya'ni maktabgacha ta'lim yoshidagi bolalar soni 263624 nafar tashkil qiladi. Shundan hozir 1751 ta maktabgacha ta'lim tashkilotlariga 63.5%, ya'ni 167000 dan oshiq bolalar qamrab olingan. 4 tumanlarimizda chekka hududlarga mobil avtobuslar ta'lim qilindi. Mana sovg'a tariqasida bugundan boshlab bular faoliyatini ko'rsatishni boshlaydi. Bayram sabab O'zbekiston mahalla xayriya jamoat fondi Andijon viloyat bo'limi tomonidan ham 120 nafar kam ta'minlangan, boquvchisini yo'qotgan oilalar farzandlari uchun tadbir tashkil etildi. Tadbir so'ngida jajjilarga turli o'yinchoqlar, kitoblar sovg'a qilindi.